Mimika mushaklarini betartib bir xillikda tezkor shilqim harakatlari bu asab kasalligi tit tashxisini belgisidir. Mimika mushaklaridan tashqari giperharakatlar qorin mushaklarida yoki qo'l oyoqlarida ham kuzatilishi mumkin. Bemorni chalg'itish uchun e'tiborni tortib turilsa, bemor tikni to'xtata bilishi ham mumkin. Ammo chuqur tekshiruvlar bunday bemorlarni miya ichki zararlanishini aniqlaydi. Tikni og'ir turi bu paroksizmal generallashgan tik yoki Turetta kasalligi deyiladi. Bunday bemorlarda birdaniga tanasining qimirlashi, boshqaruvsiz harakatlar, baqir-chaqirlar bo'lishi mumkin. Bu esa bemorda og'ir tikni darajasi. Birinchi kasalligingizda boshlang'ich belgilari qanday edi? Birinchi belgilar boshim birdaniga harakat qilib boshladim. Qaysi tarafga? O'ng tarafga. Keyin ko'zlarim mamlaq qilib boshladi. Yemirib tortilib, yemirib tortilib. Qaysi tarafga? U ham o'ng tarafga. Azizlar, dardini bergan shifosini beradi degandek, shifokorlar bunga sababchi bo'ladi. Davodan so'ng mana bu she'rni bir o'qing-chi. Men keldim-u, dunyo ko'rdim-u foyda. Ketsam martabasi osharmidi qayda? Hech kim tushuntirib bera olmadi kelishim, ketishim sababi qayda? O'tgan kun umrdan uzilgan tomchi, qo'lingdan kelsa gar bir ushlab qolchi, aql bilan o'tgan har daming butun bo'lgan asli bir kaming. Podpischiklar uchun bir qo'shiq aytib bering. Gap yo. Shunday ekan, azizlar, shifokor bemorga har tarafdan yordam berish kerak. Hamma choralarni qo'llab ko'rish kerak. Dardim bor deb to'shakka mixlanib yotmang, zamondosh. Tosh kesa kemiring, suv kesa simiring. Yaratganni o'zi sizga bo'lsin bardosh. Sizlar bilan doktor Ischanov. Salomat bo'ling.